Necati Şaşmaz ve Özgü Namal Kaşkırlar Mekanı filmde. Rollerde Selçuk Yöntem, Oktay Kaynarca, İpek Tenolcay, Müge Ulusoy, Gürkan Uygun, Osman Vober, Nihat Nikerel, Sefa Zengin, Hande Kazanova, prodüser Osman Sinav. Hammasi. Sana o'tirishga holim yo'q. Ko'p bo'lsa ham, kam bo'lsa ham olaman. Eren, 2 daqiqaga ruxsat berasanmi? Elif bilan yolg'iz gaplashaman. Og'a, bu yerdan ketmasligim buyurilgan. Tushundim. Opang derazadan sakrab qochib ketmaydi-ku. Sakraymanmi, sakramaymanmi, kimga nima? Kimga nima deganingiz nimasi? Bu dunyoda sizdan boshqa hech kim yo'q, shundaymi? Tashqariga chiq dedim senga. Ko'zlaringni ko'rsatmanglar, chiq. Menga qara. Bu bola eshitmasin deb hech narsa demadim. 100% nohaqsan. Nohaqsan deganingiz nimasi, Hikmat og'a? Men ishimni qilyapman. Ishimga birovni aralashishini istamayman. Sening ishing hammani oyoqqa turg'izish emas. Eshik oldida turgan ahmoq ukam meni deb qurol oldi, to'g'rimi? Men buzyapman. Shuning uchun, shundaymi? Muammo erini belidagi qurolga qolgan bo'lsa, uni olib dengizga otamiz. Bu muammo emas. Ammo sen yaqinlaringni olovga otayapsan. Yana bo'lat vositasida. Doğrusu onu senga rahmi kelyapti. Bo'lmasa 2 daqiqa tirik qo'ymasdi. Rahmi kelganini ko'rdi, darrov qochib ketdi. Buni ham qochishini istayapsanmi, Elif? Hech narsa istamayman. Hammasi o'zlaricha ketdi. Bir-birlari bilan janjallashsin. Bizga nima? Qo'ying, bir-birlarini yeyishsin. Bir bino bor. Uni ichida ming turli odam. Sen 6-chi xonadagini yoqtirmaysan. Chiqsin bu binodan deysan, u odam ham qaysar chiqmayapti. Sen bo'lsang 6-chi xonadagini chiqarib tashlayman deyapsan. Ammo bu binoni kirishi bor, ustuni, tirgagi, statistikasi, muvozanati faqatgina 6-chi xonadagini chiqara olmaysan. Bu bino boshimizga qulaydi. Bu binoda yashagan ham, yashamagan ham bino vayronalari ostida qoladi. Mendan nima istaysan? Bir urush chiqadi. Va bu urushga munosabatingizni bilib, kirish yoki kirmaslik qarorini olishga majburman. Oila masalasiga aralashishing noto'g'ri. Oddiygina oila masalasi emas. Hodisani bir tomoniga aslo e'tibor berganim yo'q. Va meni bu mavzuga sira aloqam bo'lmagani kabi. Qizini qilgani ham noto'g'ri deb bilaman. Ammo boshqa tomondan Ziyobek bilan Kelvenning kelishishiga ko'nika olmayman. Ziyoga o'ylab qo'ygan bo'lsa kerak. Sen bizni buyrug'imiz bilan harakat qilishingni hisobga olib qattiq munosabat bildiradi. Mumkin bo'lsa u bilan o'zim gaplashaman. La Ziyo Qashqir. Bu havolar shuning havosi. Makonga tuzoq qo'ygan. Kim kimni yonida bilishga urinyapti. Indamaylik, o'z tanlovini o'zi qilsin. Senga yagona gapim. Birinchi o'qni sen otma, Bo'lat.
Bu yerde o'q otsang faqatgina o'rningni bildirgan bo'lasan, o'lja bo'lasan. Laz yoq qog'imizga tushadi. Yo Polatni otib keladi, yoki uni otish uchun keladi. Qorahonda Laziyodan voz kechadimi? Aloqada bo'lganimizni bilishi bilan voz kechadi. Xusraf og'ada bo'lgani kabi. Qolgani senga bog'liq, Selim. Ishini tugat. Meni bu yerdan olib ketinglar. Joyimni topa olasizlarmi? Nega oraga tushishimni istamayapsan? Laziyo uni ko'ndirishimizni kutyapti. Men esa meni sotishini kutyapman. Laziyo bizga kerak. Men aksini aytyapmanmi qilich? Sadoqatini ko'raman. Hammani birma-bir ko'raman, Laziyoni ham. Meni uyimda o'ldirishmoqchi bo'lishdi. Ishni ichida kim bor, kim yo'q, hammasini ko'raman. Eng kamida hozir emas. Nega kengashimizni bir a'zosini dushman kabi yoki bo'lingan kabi ko'rmaylik? Bo'linmuş gibi görünelim. Meni kimdir o'ldirishni xohladi, to'g'rimi? Eplolmagach, meni kuchimni yo'qotganimni o'ylayapti, to'g'rimi? To'g'ri bo'lsa kerak. Nega dushmanimga kuchli ko'rinishim kerak? Kelsin, parchalayman. Bo'lat, Laziyo bilan ovora bo'lsa... Og'iz qal'ani qanday o'ldiradi? Og'a, joyini topdim. O'lik keltiraylikmi, tirikmi? Bu saatni tirik olib kel, Yahyo. Nesrin qayerda, Memati? İçeride. İçeride. Men bilan yur. Nesrin bilan bolalarning hayotini saqlab qolishning yagona yo'li bor. Savaş chiqmasin. Urush chiqishiga to'sqinlik qilish. Qanday qilib? Nesrin bilan Laziyoni yuzlashtiramiz. Bu yerga Nesrinni topshirish uchun keldingizmi? Aslo gapimni shubha bilan bo'lma, Memati. Hech kimni topshirish niyatim yo'q. Sen bolalarni xavfsiz joyga olib ketasan. Nesrin esa davodan voz kechish sharti bilan Laziyodan istaganini oladi. Laziyo bilan gaplashdingizmi? Yo'q. Ammo boshqa iloji yo'q. Men bilan urushsa qizini qilmishi tufayli hammaga sharmanda bo'ladi. Bunga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Nesrin rozi bo'lmasa kerak. Dadasiga topshiradi deb o'ylayapti. Memati, senga so'z beraman. Laziyoni ishontira olmasam, o'zim o'sha yerda peshonasidan otaman. Chunki u bizni tirik qo'ymaydi. Nesrinni chaqir, gaplashib olamiz. Boshqa niyati bo'lmasa, taklifimni qabul qiladi.
Bunlar kim? Bunca kop dostumuz yok. Joyimizni aniqlashibdi. Yoqlar usta. Bolalar ham yo'q, Nesrin ham. Narsalarini yig'ishtirib ketishibdi. Laziyona odamlari kelishdi. Erxan, kesh shu ishni qilmaylik. Og'am o'z boshimchalik qildinglar demaydimi? Aslida uyg'onga tushuncha vaqt nega bekor o'tirdinglar deydi. Siqilib ketdim. Boshqa Yasir Arofatga o'xshab to'rt tomonimiz xavfda yashamaymiz. Gaplarimni tushundingmi? Nega tushunmay? Nima ahmoqmidim? Hammasi choyini olmagunicha hech kim ko'rinmasin. Aks holda hammasi rasvo bo'ladi. Alloh omadimizni bersin. Meni uyaltirmanglar. Meni utandirma. Nega chiqyapti bu? Og'aynilar nima qilyapsizlar? Ola tog'am yigitlar suvda qolishgandir dedi. Sizlarga choy yubordi. Rahmat, shart emas. Shunaqasi ham bo'lar ekanmi, mehmon? Sizlar axir Polat og'a ularga o'z qo'llaring bilan choy berdidilar. Oringizda ispartaliklar bormi? Shunchaki so'radim. Ispartada dengiz bormidiki, kemachini yonida ishlasalaring. Xudo haqqi, tortinmanglar. Ancha vaqtdan beri shu yerda turibsizlar. Hojatxonaga borgisi kelganlar bo'lsa, yo'l ko'rsataman. Och qolganlar bo'lsa, biror nima beraylik. Aslo tortinmanglar, hamkasmiz axir. Choy tarqatayotganimga qaramanglar, vaqti-vaqti bilan mana shunaqa vazifalarni ham bajarib turamiz. Sen Erxonmisan? Voy, qurboning bo'lay. Nomim senga yetibdimi? Laqabim Gulla. Har o'ldirgan odamimni ustiga albatta bir dona qizil gul tashlab ketaman. Bu ham bir imzo. Qimirlamanglar. Qurollarni ol. Endi bularni nima qilamiz? Og'ayni, shuni aytayotganimdan xafaman, lekin Xudo senga bo'y beribdi-yu, qolganidan qisibdi. Usta, bu ayol bolalarni olib yarim kechasi qayoqqa ketadi? Hech kim sezmadimi? Qush bo'lib uchib ketishdimi? Sen qayerda eding? Tashqaridami? Jahlimni chiqardi. Men ham tashqariga chiqdim. Yigitlar bilan gaplashayotgandim. Qanday jahlini chiqardi? Bo'lmag'ur narsalarni aytdi. Sen haqingda. Kelib, buni olib Laziyoga berar ekansan. Bu ayol jinni bo'lib qoldimi deb o'yladim. Qarasam gapdan tinmaydigan. Tashqariga chiqib ketdim. Seni tashqariga chiqaribdi, demak joyini almashtirib Nesrin xonimning rejasini buzibmizdi. Kim bilan reja tuzishi mumkin usta? Yahyo bizni makonni qanday topdi? Sizlarni kuzatdimikan?
Bizni kuzatishlari mumkin emas. Nesrin boshqa ish qilgan. Ham uni olib ketganlarga, ham Yahyoga joyini aytgan. Telefondami? Shunaqaga o'xshaydi. O'chirib qo'y degandim, demak yoqibdi. Demak ochmiş. Unda bu ayol kimga qo'ng'iroq qilgan, og'a? Selim degani bilan gaplashgan ekan. Buni aytgandi. Demak, aloqalari davom etyapti. Mana shu rejani tuzishgan. Sen bilan Elifni bu rejalarga vosita qilishgan. Nega menga bunaqa qiladi? Seni ming marta ogohlantirdim, Memati. Ming marta bu ishlar seni usullaring bilan bo'lmaydi dedim. Hali ko'chaga chiqaman, hali meni aqlim siyosatga yetmaydi, hali u, hali bu deb burningni eng rasmo ishga suqding. Ko'rgan joyimda otaman uni. Kimni otsang ot, ammo meni qiynama, Memati. Yetar endi. Nesrinni yana ko'raman deb o'ylayapsanmi? Xush kelibsiz. Xush ko'rdik. Bundan buyon xavfsiz joydasiz, Nesrin xonim. Hech kim sizga ziyon yetkaza olmaydi. Katta rahmat. Dadam bilsa, bu qattiq ta'sir qilsa kerak. Bilgandir deb o'ylayman. Biyog'i Ziyobeyga bog'liq. Istaganicha harakat qilishi mumkin. Natijasini ko'ramiz. Laziyo nevaralarining kelajagi uchun hamma narsasini qiziga topshirishga majbur. Tirik qolibmi yo o'libmi, baribir bu natijaga yetishi aniq. Bularni bu yerda yotishi yaxshi emas, Erxan. Aksessuar qo'ymadik-ku, axir ne o'zi? Biz o'z ishimizni qildik. Polat og'a chiqsin, nima qilishni o'zi aytadi. Hojatxonaga qamab qo'ysak bo'lardi. Birortasi kelib qolsa sharmanda bo'lamiz. Idorada 10 ta odam qo'zishoqda yotsa ya. Eshik oldida bo'ridek turishganda sharmanda bo'lmadik-ku, bu yerda qo'zidek yotishgani uchun sharmanda bo'lamizmi? Og'ayni, seni aqling bunaqa ishlarga yetmaydi. Nega? Ammo baribir Polat og'aga bu operatsiyani ikkalamiz qilganimizni aytaman. Hech kim kirmasin deb buyruq berishgan. Men hech kimmanman, Erzod. Yo'limdan qoch. Polat og'a, kechirasiz, bezovta qilyapman. Iye? Qayerdalar? Shu yerda edi. Bir soatdan beri Polat og'a shu yerda, Polat og'a yotibdi, Polat og'a tayyorlanyapti deb meni aldayotganmiding? Tez ayt, qayerda ular? Shu yermi og'a? Shu yer, Abdulhay. Mashinani almashtiramiz. Mana bunisini olib chiqamiz. Sen narigisini yo'ldan ol. Xo'p, og'a. Og'a, Memati nima qilyapti? Memati! Quvib to'xtatamizmi?
Nima qilamiz, otamiz mundu Abdulhay. Aybga buyurmaysan, usta. Safiya. Safiya. Uxladingmi qizim? Tövbe. Bu qiz qayerda qoldi? Yangi muvozanat quriladi. Polat esa bu muvozanatda o'z o'rniga ega bo'ladi. Muhimi bu sharoitda Polatning meni nazoratim ostida bo'lishi. Bu muvozanat bizni muvozanatmi? Yo bizga qarshi tayyorlangan muvozanatmi? Tarozining ikki pallasida nima turgani muhim emas. Ikki pallani ushlab turgan dastak muhim. O'sha dastak menman. Safiyani topolmayapman. Bo'ldimi? Bo'ldi usta, ketdik. Bu nega ochiq? Yaxshi qolinglar, yigitlar. Yaxshi boring. Darvozadagilar. Eshitaman. Safiya xonim o'sha tomonga kelmadimi? Yo'q, afandim. Buncha sassiq bo'lmasa. Og'a, uydan chiqishmadi. Qush bo'lib uchib ketishdimi, Yahyo? Balki bizni borganimizni ko'rgach, uydan qochirishgandir. Ular qochirishgan bo'lsa, biz bilan nega otishdi, Yahyo? Shuncha vaqtlari bor edi. Ular ham qochishgan bo'lishardi. Yana nima bo'lgan bo'lishi mumkin, og'a? Qizim meni aldadi, ularni aldolmaydimi, Yahyo? Polat idorasi oldidagilarni o'ldirmaydi. Ablahlar. Qaychilari bilan hammasini o'ldir, Yahyo. Meni sharmanda qildingiz. Hozircha seni himoyangda bo'lasin, Selim. Nesrin siz bilan uchrashishni istaydi. Meni Nesrin bilan ishim yo'q. Dadasi bilan ishim bor. Laziyo bilan Polat bir-biriga dushman bo'lishdi. Nesrinni olib ketganimizdan keyin dala hovlida ortishma chiqibdi. Juda soz. Ikki o'niyam istayman. Ammo faqatgina bittasi bo'lsa ham shikoyat qilmayman. Oyi, nega Mimati o'g'an tashlab bu yerga keldik? Shunday qilishimiz kerak edi. Endi Polat og'ani jahl chiqadi. Bizga hech kim baqira olmaydi. Oyi, nega bunaqa xavfli ishlarga kirdingiz? Qanaqa xavfli? Xavfli emas. Biz ham ahmoq emasmiz, oyi. Buvamdan yashirib olib keldingiz. Keyin Mimati o'g'a bilan Polat og'adan qochdik. Bu yerdagi odamlarni tanimaymiz. Nega tanimas ekanmiz? Bular mafiya. Bo'ldi, endi yotinglar. Sizlarga yaxshilikdan boshqa narsani tilamayman. Sizlar uchun kerak bo'lsa, butun dunyoga qarshi chiqaman.
Film Nodavlat Telekompaniyalar Teletarmog'i dublyaj studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Nurulla Abdullayev. Filmga aktyorlardan Afzal Rafiqov, Sanjar Sadullayev, Mohira Nurmatova ovoz berishgan. Rejissyor Shamsiddin Husomiddinov, ovoz rejissyorlari Zarif Yo'ldoshev, Pavel Karpov, prodyuser Shahnoza Ahmedova. Sing myself.